Selamun aleyküm hürmetli studentler. Bugünkü mavzu, maruzanın mavzusu umurtta poğanası ve akımiyanın şikayetlenişleriyle ilgili. Umurtta poğanasının bu akımiyan şikayetlenişleri cami travmalarının 4% teşkil edildi. 4% teşkil edildi. Bütün tana suyakları sınışlarının ise 6% teşkil edilir. 3'ten 1 halatlarda umurta boğanasının sınışı kaydede arkemiye hem de onun ildizleri şikayetlenişi ile geçişi mümkün. Umurta boğanası ve arkemiye şikayetlenişlerinin klasifikasyasına göre umurta boğanasının arkemiyede açık, yani teri kaplaması bütünlüğü bozuluşu ile geçerdi ve yapık türlerle bölünür. Umurta boğanası şikayetlenişlerinde latiye işler, kapsula, boğum kısmının sızışı ve umurta boğanasının disklerinin şikayetlenişi düzeltilişi mümkün. Şunindeki çıkış türlerine kadar umurta boğanasının tanası ve boğumlarına nispeten umurtkanın sızışı hem de umurtkanın çıkıp akımiyanın basışından geçiş türleri takip edilir. Şimdi sınıf çıkışlar, bana itibar beseleriz, umurtta boğanasının sınışı, kompresyon sınışı ve sıcık akımiyanın basışı, hem de umurtkanın özünün sınışı, yani parçalanıp sınışı, tabi türleri takip edilir. Şimdi diskler, suyak, bağlam strukturları bütünlüğe kadar stabil, ve nastabil şikayetlenişler apavutlanır. Ve umurtka boğanasının boyun kısım travmaları da nastabil şikayetlenişlerine mansup olur. Umurtka boğanası şikayetlenişlerinin kokrak ve bel kısımları şikayetlenişleri de yani üç kıl tayan strukturlar ajratılır. Oldingi, o'rta va orqa orqangi qismlari strukturalar shikastlanishi kuzatiladi. O'rta va orqa tayanch strukturalar travmalarda nastabil shikastlanishlarga olib keladi. Shikastlanishlarning lokalizatsiyasi bo'yin, ko'krak va bel qismlari travmalari taqlanadi. Shuningdek, bo'yin umurtqalarining sinishi 8-9 qadratlarda, ko'krak umurtqalarining esa 40-46% qadratlarda, bel umurtqalarining esa 48-51% gacha bo'lgan qadratlarda qayd etiladi. Orqamiya shikastlanishlarining patomorfologik turlarida orqamiyaning chayqalishi, orqamiyaning latiyishi, orqamiyaning butunligining qisman va to'liq buzilishi bilan kechuvchi majaqlanishi, hematemiya epidural, subdural ve subarachnoidal qon quyilishlar, shuningdek travmatik radikulit tafovutlanishi mumkin. Travmalardan keyin orqamiyaning funksional holatiga qarab quyidagi shikastlanishlar kuzatiladi. Orqamiyaning o'tkazishchanligining to'liq buzilishi bilan kechuvchi travmalari, orqamiya o'tkazishchanligining qisman buzilishi bilan kechuvchi turlari va o'tkazishchanligining buzilishi kuzatilmaydigan o'zgarishlar. Orqamiya travmasiga javob tariqasida a'zo va segmentlar sistemalar faoliyatining buzilishiga qadar quyidagi davrlar aniqlanadi. O'tkir davri 2-3 kun, erta davri 2-3 hafta davomida, oraliq davri 2-3 oygacha va kechki davri 3-4 oydan 2-3 yilgacha davom etadi. Orqamiya shikastlanishlarining patofiziologiyasi. Travma tufayli orqamiya reflektor faoliyatining vaqtinchalik so'nishi, ya'ni spinal shok yuzaga chiqadi. Spinal shok rivojlanishi mexanizmini tushuntirishda Pavlov, Vidinskiy va zamonaviy neurofiziologiya asoschisi Sherringtonlarning ilmiy ishlari katta ahamiyatga ega. Spinal shok yuzaga kelishida quyidagi omillarning roli muhim aziz talabalar.
yani supraspinal impulsasyonun yok oluşu ve nöronlarının pasif hiperpolarizasyonun rivojlanishi oqibatida nöronlarning ta'sirlanish reaksiyasi so'nadi. Spinal shok tufayli orqa miyaning o'tkazuvchanligi qisman yoki to'liq buzilishi mumkin. Odatda 2-3 kundan 4-8 haftagacha davom etadigan spinal shok orqa miyaning bosilish davomli bo'lgan vaziyatlarda bir necha oy va yillar davomida kuzatilishi ham mumkin. İçki azalar faaliyetinin buzuluşu, öpke, ciger, büyürek, aşkazan asti bezlerinde uçaklı kan kuyuluşlar, keşki davrlarında sirrotik uçaklar şeklindeki morfologik uzgarışlar fayda bulundu. Ortamya travmalarının klinikası, ortamya şikastanışlarının uydaki klinik şekilleri taba otlanadı. Ortamyanın çay kalışı, orqamiyaning lat yeyishi, orqamiyaning bosilishi va gematemiya, ya'ni orqamiyaga qon quyilishi. Orqamiyaning chayqalishi paytida o'tkazuvchanligining o'tib ketuvchi xarakterdagi qisman buzilishi sindrom bilan klinik namoyon bo'ladi. Ya'ni orqamiyaning chayqalishida o'tkazuvchanlik o'tib ketuvchi shaklda, ya'ni tiklanadigan qaytar jarayon kuzatiladi. Vaqtinchalik parezlar, sezginin parasteziya turida buzilishi, chanoq a'zolari faoliyatining vaqtinchalik buzilishi yuzaga kelishi mumkin. Orqa miya faoliyatining 1-2 kun davomida tiklanishi bemorning amaliy sog'ayganligidan darak beradi. Likvorda patologik o'zgarishlar aniqlanmaydi. Gemorragiya va spirallar bo'shliq o'tkazuvchanligi buzilmaydi. Orqa miyaning lat yeyishlari. Yopiq shikastlanishlarda kuzatiladigan eng ko'p holat hisoblanadi. Qaytar va qaytmas orqa miya chaqirishidan farqli o'laroq qaytar va qaytmas, ya'ni nekroz, orqa miya moddasining yumshashi, orqa miyaga qon quyishlari kabi o'zgarishlarni o'z ichiga oladi. Lat yeyishning klinikasi. Orqa miya o'tkazuvchanligining qisman va to'liq buzilish sindromi rivojlanadi. Ular o'shalar gipertoniyasi va adefiksiyasi, sust farajiklar shaklida sezgining o'tkazuvchanlik turining buzilishi bilan hamda chanoq a'zolari faoliyatining buzilishi bilan namoyon bo'lishi mumkin. Shuningdek, orqa miya o'tkazuvchanligining tiklanish vaqti lat yeyish og'irligi bevosita bog'liq bo'ladi. Orqa miyaning eslab lat yeyishlarida orqa miya o'tkazuvchanligining izdan chiqishi umrbod saqlanib qolishi mumkin. Orqa miyaning yengil lat yeyishlarida harakat va sezgi faoliyatlarining tiklanishi 3-8 haftalarda ro'y beradi. Orqa miyaning yumshoq parda tomirlarining shikastlanishi tufayli likvorda qon paydo bo'ladi. Ya'ni subaraxnal qon quyilishi. Orqa miyaning bosilishi yoki shishi tufayli ham orqa miya subaraxnal bo'shlig'ining o'tkazuvchanligi buzilishi mumkin. Orqa miyaning bosilishi quyidagi holatlarda vujudga keladi. Murta pog'onasining tanasi yoki yoylarining siniq bo'laklarining siljishi, yopiq yoki o'q jarohati tufayli bosilishlaridir. Umurtqalar aro disklarining travmatik chiqishlarida, epidural gematoma va yod jismlar bilan bosilganda, demak, orqa miya bosilishi kuzatiladi. Orqa miya va uning ildizlari bosilishda umurtqa singanda, o'tkir epidural gematomalar bosganda sekin rivojlanadi. Orqa miyaning bosilishining klinik ko'rinishi orqa miyaning lat yeyish simptomlariga o'xshash bo'lgani uchun tashxisga aniqlik kiritish maqsadida rentgenologik va likvorodinamik sinovlar o'tkazish maqsadga muvofiq hisoblanadi. Gematemiya. Men sizlarga ta'kidladimki, orqa miyaga bevosita qon quyilishi gematemiya deb ataladi. Bu paytda orqa miyaning kulrang moddasida qon quyilishi sodir bo'lib, quyilgan qon markaziy kanal oldida taqarib oldingi va orqa shoxlarning destruksiyasiga uchratib, oq moddada joylashgan o'tkazuvchi yo'llarni bosadi. Gematemiyaning tipik lokalizatsiyasi orqa miyaning bo'yin kengaymasi hisoblanadi. To'g'rirog'i mana shu sohada ko'proq kuzatiladi. Gematemiyaning asosiy klinik belgisi bo'lib, qo'llarda harakat buzilishlarining ustun bo'lib, oyoqlarda harakatlarning nisbatan saqlanganligi hisoblanadi.
Shuningdek, sezgining dissotsiatsiyalangan buzilishlari, shukur va takdir sezgi saqlangan holda og'riq va temperatura sezgining buzilishi aniqlanadi. Orqa miya bo'yin qismi shikastlanishlarining sindromi. Orqa miya bo'yin sohasida bosilganda yoki shikastlanganda quyidagi o'zgarishlar yuzaga keladi. Tetraparez, tetraparez va tetraplegiya, arefleksiya, shikastlanish darajasidan pastga o'tkazuvchanlik tipidagi anesteziya, chana a'zolari faoliyati, siddik va axlatning davomli tutilishi tarzida buzilishi kuzatiladi. Qovurg'ada aromushaklar falajligi nafas faoliyatining jiddiy buzilishiga olib kelib, nafas diafragma hisobiga amalga oshadi. 4-chi bo'yin murtasi va undan yuqorida shikastlanish sodir bo'lganda diafragma falajligi paydo bo'lib, bemor sun'iy nafas apparatiga o'tkazishga muhtoj bo'ladi. Shu sohada og'ir travmalar miya shishining orqa va uzunchoq miya ko'tarilishi, miya tomon ko'tarilishi, nafas hamda tomir harakat markazlarining ishdan chiqarishga olib kelishi mumkin. Orqa miyaning ko'krak sohasida shikastlanish sindromi paytida qorin va pay bezlarining buzilishi bilan kechuvchi oyoqlardagi falajliklar aniqlanadi. Shikastlangan sohadan boshlanuvchi sezgining o'tkazuvchanligi tarzida buzilishi, siddik va axlatning tutilishi aniqlanadi. Yuqori ko'krak sohasidagi orqa miya travmalari nafas mushaklarining parezi, aritmiya bilan kechuvchi yurak qon tomir faoliyatining izdan chiqishi bilan namoyon bo'lishi mumkin. Orqa miya bel dumbasi sohasidagi shikastlanish sindromlari quyidagilar bilan namoyon bo'lishi mumkin. Oyoqlarda periferik parez yoki plegiya, qorin reflekslari saqlangan holda, shikastlangan sohadan pastda barcha turdagi sezgilarning buzilishi, to'g'ri ichak va siddik faoliyatining buzilishi, ot dumi sohasidagi nerv dizlarining zararlanish sindromi esa oyoq distal qismlarining periferik parezi yoki plegiyasi, oyoqlardagi og'riq sindromi, dermatomalar bo'ylab sezgining hipestiziya yoki hiperestiziya turda buzilishi bilan namoyon bo'ladi. Umurtqa va orqa miyaning shikastlanishlarining diagnostikasi. Rentgenologik tekshirishlar umurtqa pog'onasining shikastlanishlariga gumon bo'lgan har qanday holatlarda o'tkazilishi shart hisoblanadi. Bemorlarga umurtqa obzor spondilografiya, kompyuter va magnit rezonans tomografiyalar o'tkazilishi maqsadga muvofiq. Likvor tahlili. Umurtqa va orqa miyaning yopiq shikastlanishlarida lumbal punksiya o'tkazilishi shart. Likvor bosimi suv barometrlari bilan o'lchanadi. Mana sizlarga havola etilyapti aziz talabalar. Subraxindal bo'shliq o'tkazilishligini aniqlash uchun mikrodinamik sinovlar o'tkaziladi. Mikrodinamik sinovlar kvik ketish sinovasi, vrach yordamchisi bo'yin turib yonalarni bosib turadi. Normalda likvorning bosimi 400-500 mm suv ustiga teng bo'lishi mumkin. Stukkey sinovasi, vrach yordamchisi pastki kavak yonani qorin sohasidan mushti bilan bosib turib yordamlashadi. Normal holatda likvor bosimi 200-400 mm simoq ustuniga teng bo'lishi mumkin. Yuqorida ko'rsatilgan sinovlarda likvor bosimining o'zgarmasligi subroxlar bo'shliqning to'liq to'silganligidan darak beradi. Likvor dumbal funksiya qilingan paytda likvor bosimi ko'p bo'yin sohasidan boshlasa ham uyqu arteriyalarida qorin sohasida kavak vena bosilsa ham likvor bosimining o'zgarmasligi to'siq borligidan, ya'ni blok borligidan subroxlar bo'shliqqa xabar beradi. Subroxlar bo'shliqqa to'liq to'silgan paytda orqa miyaning bosilayotganligi va dekompressiv operatsiya qilinishi talab qilinadi. Subroxlar bo'shliqning qisman to'silganligida likvor bosimining kam va sekin 10 sekunddan ziyod ko'tarilishdan anglash mumkin. Likvodinamik sinovlar tugatilgandan so'ng likvor bosimi aks holatiga
asıl holatiga, uzr, asıl holatiga qaytmaydi. Dikodinamik sinovlarning grafikdagi tasvirga e'tibor beringlar. Ular mana normal holatda ketkanishi sinamasi mana bosilgan paytda yana asl holatiga tushadi, ustki provasi ham asl holatiga tushadi. Qisman bosilgan paytda esa biroz ko'tarilib tushishi qiyin va asl holatiga tushmaydi. To'liq blok bo'lgan paytda esa na ko'tariladi, na tushadi. Qisman azmoq o'zgargandek bo'lishi mumkin to'lqin shaklida. Umurtqa va qamiyan shikastlanishlari bo'lgan bemorlarni davolash. Stasionargacha bo'lgan bosqichda qon aylanishini me'yorlashtirish va nafas yo'llari o'tkazuvchanligini tiklash lozim. Bemorlarni maxsus shitda orqaga yotqizilgan holatda transplantatsiya qilish maqsadga muvofiq. Bo'yin sohada shikastlanishlar sodir bo'lganda maxsus bo'yin varaktiklar bilan immobilizatsiya qilinishi kerak. Konservativ davolash. Stasionar sharoitida umurtqa pog'onasining bo'yin sohasi shikastlanishi va nafas yo'llarida traxea intubatsiyasi va traxeostomiya qo'yiladi. Yuqori molekulyar eritmalar qon tomirga bevosita quyiladi. Glyukokortikoid gormonlari, metilprednizolon yuqori dozalarda sutkasiga 1500 mg'gacha qilish maqsadga muvofiq bo'ladi. Orqa miyaning shishini oldish maqsadida saluritiklar qo'llaniladi. Antibakterial preparatlar va urosiptiklar tavsiya qilinadi. Yotoq yaralarining oldini olish uchun bemorlarning holatini har 1.5-2 soatda o'zgartirib turish shart. Travmalarning o'tkir davrida siddik chiqarish uchun siddik fagi doimiy kateter o'rnatiladi. Oraliq davrida siddik chiqarishni spinal avtomatizmni shakllantirish maqsadida mandro kiruvchi chiquvchi sistemasi o'rnatiladi. Marhamat, mana tabletsada bir ko'p ham sizga havola etildi. Operativ davolash. Ko'rsatmalar. Umurtqalarning sinishi va chiqishi oqibatida orqa miyaning kompressiyasi, ya'ni bosilish. Ikkinchidan, umurtqa kanalida yod jismining mavjudligi hamda shish va gematemiya oqibatida orqa miya faoliyatining kuchayib boruvchi so'nishi operatsiya uchun mutlaq ko'rsatmalar hisoblanadi. Operatsiya uchun qarshi ko'rsatmalar sifatida orqa miyadagi travmatik shok, spinal shok, vital hayotiy faoliyatlarning qo'pol tarzda buzilishi, ko'krak qafasi va qorin bo'shlig'i a'zolari shikastlanishining qo'shilib kelishi, operatsiya travmadan so'ng dastlabki 24 soat ichida o'tkazilishi maqsadga muvofiq hisoblanadi. Laminektomiya operatsiyasi. Umurtqa yoylarining shikastlanib, orqa miyani bosib turgan vaziyatlarda orqa miya tarafdan orqa miya dekompressiyasi, ya'ni laminektomiya, umurtqa yoylarini olib tashlash operatsiyasi amalga oshiriladi. Laminektomiya sxemasi. Mana e'tibor berdingizlar. Mana olib tashlanadigan soha, bu orqa miya. Bu esa mana yoy va o'tkir o'simta olib tashlanib, laminektomiyaning mohiyati shuni bildiradi. Orqa miya oldindan bosilganda dekompressiya oldindan o'tkazilishi kerak. Oldingi dekompressiya. Umurtqa tanasi oraliq diskdan olib tashlanib, tanalar aro spondiliz operatsiyasi amalga oshiriladi. Ko'krak va bel sohalarida umurtqalar sinib chiqqan holatlarda ochiq usulda to'g'rilash va transpedikulyar konstruksiya vositasida ortdan umurtqalarni transpedikulyar fiksatsiya qilish amalga oshiriladi. Umurtqalarning ko'krak sohasida transpedikulyar konstruksiyasi fiksatsiyadan keyingi rentgen tasvirlari, spondilogrammalari siz e'tiboringizga havola etilyapti. Umurtqalarning chiqishini yopiq usulda to'g'rilash qadim zamonlardan beri ma'lum. Bu usul bo'yin umurtqalari chiqqanda quyidagi davolash turlari qo'llaniladi. Birinchidan qo'l bilan bir momentda to'g'rilash,
hamda har xil usullar yordamida skeletni tortishlar, metal skoba yordamida boshning tepa dumbog'idan tortish, lavsan yordamida yonoq yoyidan tortish. E'tiborlar berayotgan bo'lsangiz kerak. Hamda gala aparat yordamida bo'yin umurtqalarini to'g'rilash va fiksatsiya qilish. 93% bemorlarda yopiq refleksiya o'tkazish bo'yin sohasida ijobiy natija berishi mumkin chiqish holatlarida. Agar yopiq to'g'rilash samarasiz bo'lsa, u holda orqamiya bo'yin qismini ochiq usulda dekompressiya qilib, umurtqalar stabilizatsiyasiga erishiladi. Periferik nerv sistemasining travmalari. Tamam talabalar, hozir mana orqamiya travmalariga tegishli prezentatsiyalarda alohida to'xtalib qaytib o'tdik. Orqamiya bu katta ensa kishidan to birinchi, ikkinchi bel umurtqasi sohasigacha davom etadigan bo'yin, ko'krak, bel sohalaridan tashkil topadi deb aytdik. Va birinchi bel umurtqasining oxiri ikkinchi bel umurtqasi ro'parasida oddiy muosil bo'ladi. Bo'yin sohasida ham, bel sohasida ham, ko'krak sohasida ham umurtqalar doimo umurtqalari orasidan har bir segmentlardan orqa va oldingi shoxlaridan nervlar paydo bo'lib, ular bo'yin yuqori bo'yin, pastki bo'yin, yelka, shuningdek ko'krak sohasida esa umurtqa aro qovurg'alar aro nervlarni bel va bel dumbosi chigallarini hosil qiladi. Mana shu chigallardan hosil bo'ladigan periferik nerv sistemasining travmalarida tinchlik paytida 2%gacha, urush paytlarida esa 13%gacha uchraydi. Ko'p holatlarda bemorlarning mehnat qobiliyati kamayib, navroniklar yuzaga chiqadi. Bunday travmalar olgan bemorlarda o'z vaqtida to'g'ri diagnoz qo'yish va davolash muhim tibbiy va ijtimoiy ahamiyat kasb etadi. Tibbiy institutlarda davolash, pediatriya, tibbiy pedagogika fakultetlarining talabalari periferik nerv sistemasi travmalarini barvaqt to'g'ri diagnoz qo'ya bilishi, uni tekshirishlarni o'tkaza olish, jarrohlik usullarining turlarini yaxshi o'zlashtirgan bo'lishlari kerak. Periferik nerv sistemasining travmalarida yelka chigali, qo'l va oyoqlarning asosiy nerv stvollarining shikastlanishlari ko'proq ahamiyatga ega. Yelka chigalining travmalari. Yelka chigalining topografik anatomiyasi bu 5-chi, 6-chi, 7-chi, 8-chi bo'yin va 1-chi ko'krak orqamiya nervlaridan hosil bo'lgan hosil bo'ladi yelka chigali. Ayrim holatlarda 4-chi bo'yin va 2-chi ko'krak nervlari ham yelka chigali tarkibiga kirishi mumkin. 5-chi bo'yin segmenti o'tkir burchak ostida, 6-chi bo'yin segmenti bilan qo'shilib yuqori birlamchi, 6-chi bo'yin va 1-chi ko'krak segmentlari birlashib pastki birlamchi stvollarini, 7-chi bo'yin segmenti esa ularning orasida joylashgan o'rta birlamchi stvollarni tashkil qiladi. Ko'rsatilgan birlamchi stvollar oldingi va orqa shoxlarga bo'linadi. Yelka chigalining sxematik ko'rinishi. Hozir biz sizlarga qayd etdik. Birlamchi, birlamchi, orqa, oldingi stvollar shikastlanishlari. Yuqori birlamchi stvolning oldingi shoxi o'rta stvolning old shoxi bilan qo'shilib ikkilamchi lateral stvoli hosil qiladi va o'rta stvolning pastki oyog'ida mushak teri nervini beradi. Pastki birlamchi stvolning oldingi shoxi ikkilamchi medial stvolni tashkil qilib, o'rta nervning ichki oyoqchasini, tirsak nervini, uning medial teri nervini va yelkaning medial guruh nervlarini hosil etadi. Birlamchi stvolning orqa shoxlari qo'shilib, bilak va qo'ltiq osti nervlarini tashkil qiluvchi ikkilamchi
orqa stolni hosil qiladi. Yelka chigalining stvollari omrov suyagining ichki sohasida va ustki qismidan umurtqalar ancha uzoqlikda joylashgan omrov suyagi to'g'risida bir-biriga yaqinlashadi. So'ngra ular orqa miya idizlari yo'nalishini takrorlamasdan 5-chi va 6-chi bo'yin segmentlari pastga, 8-chi bo'yin va 1-chi ko'krak segmentlari esa yuqoriga tomon buriladi. Faqat 7-chi bo'yin segmenti esa to'g'ri yo'nalishga ega. Birlamchi yuqori istiqbol oldingi va orqa shoxlarida umrov suyagining 2-3-4 cm yuqorida bo'linib, pastki birlamchi istiqbol hosil bo'lishini tashkil qiladi. Umrov suyagi to'g'risida esa yuqori biroz pastroqdagi biroz pastroqqa to'g'ri keladi. Pastki birlamchi istiqbolning orqa va oldingi shoxlarida ajralishi umrov suyagining pastki qismiga to'g'ri keladi. Yuqori birlamchi istiqbolning oldingi shoxi orqa istiqbolning old shoxi bilan qo'shilib ikkilamchi lateral istiqbolni hosil qiladi va orqa istiqbolning pastki oyoqchasi mushak teri nervini beradi. Pastki birlamchi istiqbolning oldingi shoxi ikkilamchi medial istiqbolni tashkil etib, orqa nerv bilan oyoqchasini, tirsak nervini, uning medial teri nervini va yelkaning medial guruh nervlarini hosil qiladi. Birlamchi istiqbolning orqa shoxlari qo'shilib, bilak va qo'ltiq osti nervlarini tashkil etuvchi ikkilamchi orqa istiqbolni hosil qiladi. Yelka suyagining istiqbollari umrov suyaklarining ustki sohasida umurtqadan ancha uzoqroqda joylashib, umrov suyagi to'g'risida bir-biriga yaqinlashadi. So'ngra ular orqa miya idizlari yo'nalishini takrorlamasdan 5-6 bo'yin segmentlari pastga qarab davom etadi. Birlamchi yuqori istiqbol yelka suyagining tramalarida ochiq va yopiq turlari kuzatiladi. Joylashishiga ko'ra yelka suyagining yuqori dushun erba va pastki lyumke dijerin turlari dramatik klassifikatsiyalari palajiklari kuzatiladi. Periferik nerv shikastlanishlarining bosqichlari. Yuqori falajlikda ko'krak usti, qo'ltiq osti va qisman bilak nervlari faoliyatining buzilishi kuzatilib, yelkaning erkin ko'tarish va yoyish, qo'lni tirsak bo'g'imida bukish buziladi. Shuningdek, yelka va bilakning tashqi sohalarida sezgining o'zgarishi aniqlanadi. Pastki falajlikda asosan o'rta va tirsak nervlari faoliyatining yadoxildor bilak va kaft barmoqlarini bukuvchi mushaklarining funksiyasi buzilishi qayd etiladi. Sezgiga tegishli o'zgarishlar yelka va bilakning ichki sohasida, o'rta va tirsak nervlari innervatsiyasi qiluvchi kaft va barmoqlarda kuzatiladi. Yuqorida qayd etilgan yuqorgi va pastki falajliklarning amaliyotda aniqlash turlari ham aralash turlari ham amaliyotda ushlab turadi. Yelka suyagining yopiq tramalari mexanizmi asosan traksion, mototsikl va boshqa transport tramalarida yuqoridan yiqilish va hokazo holatlarda hisoblanib, nerv tolalarining yorilishi uzilishi natijasida ro'y beradi. Yo'qolgan nerv funksiyasining tiklanish prognozi ko'pincha yomon hisoblanadi. Yelka suyagining total travmasida va yuqori falajligida qo'lning osilib va ichkariga burilib turishi, muskullar atrofiyasi, Gorner sindromi ko'zga tashlanadi. Yelka suyagining travmalarida
jarohat darajasini aniqlash uchun klinik nevrologik tekshirishlardan tashqari qo'shimcha tekshirishlar o'tkazilishi, klassik elektrodiagnostika, elektromiografiya, gistamin sinovi, miyografiya va hokazolar qo'llaniladi. Nerv o'tkazuvchanligining to'liq buzilish sindromida tramadan so'ng 2-10 kunlarda jarohatdan nerv innervatsiyasi yetuvchi mushaklarda to'liq bioelektrik sukunat qayd etiladi. Nerv o'tkazuvchanligining qisman buzilish sindromida esa elektromiyogrammada kam darajadagi nervlar generatsion faollik kuzatiladi. Nervning fiziologik blok sindromi nerv chayqalishida va lat yeyishda ro'y berib, ma'lum vaqtdan so'ng tiklanish aniqlanadi. Travma olgan nervning regeneratsiyasi va regeneratsiyasi degenerativ sindromlari elektromiografik tekshirishlar orqali 4-5 hafta davomida qayd etilib boriladi. O'rta nervning travmalari. O'rta nerv qo'ltiq ostida ikki oyoqli holda lateral va medial yelka chiyalining kelamchi shoxlaridan boshlanib, yelka arteriyasining tashqi va ichki tarafida o'raydi. Yelkaning pastki 1/3 qismida ko'rsatilgan arteriyaning oldida o'tadi. Tirsakning pastki 1/3 sohasida barmoqlarni buklovchi mushaklar orasida yotadi va ularni innervatsiya qiladi. Kaftda o'tgandan so'ng, kaftga o'tgandan so'ng bosh barmoqning uzoqlashtiruvchi va uni boshqa barmoqlarga yaqinlashtiruvchi bosh falangasini eguvchi 1-2, 3 barmoqlarining buklovchi mushaklarining tolalar beradi. Uning sezgi tolalari 1-2, 3 va qisman 4 barmoqlar sohalarini innervatsiya etadi. Mana o'rta nervni shikastlanish. Sezgi sohasi va innervatsiya sohasi distal va ventral sohalardan. O'rta nervning to'liq travmatik zararlanishlarida kaftning pronasiyasi va bukilishi yo'qoladi. O'rta barmoqning bukilishi 1-2 barmoqlarda qismani, 3 barmoqda esa oxirgi falangalarning ham bukilishi to'liq yo'qolib, bosh barmoqning boshqa barmoqlar bilan munosabati yo'qolib, maymun kaft sindromi rivojlanadi. Flexor pronator guruhiga oid mushaklar atrofiyasi yuqorida qayd etilgan sohalarda sezgi yo'qolishi kuzatiladi. Bundan tashqari vazomotor, sekretor va trofik o'zgarishlar kuzatiladi. O'rta nervning qisman zararlanishida 1-3 haftadan so'ng paydo bo'ladigan og'riq qayd etiladi. Sezgi va harakatga doir o'zgarishlar nervning jarohatlanish darajasiga bog'liq bo'ladi. Mana o'rta nerv shikastlanishlarida maymun kaft sindromi, kaftning ko'rinishi. Marhamat. Tirsak nervining travmalari. Tirsak nervi 7-chi bo'yin va 1-chi ko'krak singletlarining tolalaridan hosil bo'lib, yelkada tarmoqlanmasdan bilakka o'tadi va kaftning buklovchi va yaqinlashtiruvchi o'rta barmoq va 4-5 barmoqlarning oxirgi falangalarini buklovchi mushaklarni innervatsiya qiladi. Kaftga o'tgach yuzakki sezgi chuqur harakatlantiruvchi tarmoqlarga ajralib, kaft va 4-5 barmoqlarning sezgi va harakat funksiyalarini ta'minlaydi. Tirsak nervining yelka sohasidagi travmatik to'liq zararlanishlarida kaftning bukuvchi va uni tirsak tarafga buruvchi burish faoliyatlari buziladi. Kichik barmoqning harakati 3-4-5 barmoqlar bukilishining yo'qolishi tufayli kaft kush pancha shaklini oladi. Natijada kaftning predmetlarini barmoqlar orasiga tutish va ushlab turish faoliyati yo'qoladi. Uning sezgi
porsiyalari innovatsion esiga tegishli bo'lgan sohada vazomotor, sikrotor va trofik o'zgarishlar rivojlanishi mumkin. Mana tirsak meni shikastlangan paytdagi holat. Maymun kart. Mana qush panjasi to'g'ri. Mana maymun kart. Mana 5-chi va 4-chi barmoqlarning tirsak nervida sukunoqchi sezgining esa istal va gedral sohalarida o'zgarishi e'tiboringizga havola etilyapti. Bilak nervining tramalari. Bilak nervi tarkibiga ko'ra o'rta va tirsak nervlar singari aralash tolalardan iborat bo'lishiga qaramasdan uning tramalarida asosan harakatga tegishli o'zgarishlar kuzatiladi. Bilak nervi yelka chigalining orqa ikkilamchi stvolidan boshlanib 5-chi, 6-chi, 7-chi va 8-chi bo'yin segment ildizlari tolalaridan tashkil topgan. Yelka sohada 3 boshli mushak qorinchasi ostida yelka suyagi egariga yotadi. Shu soha terisini va 3 boshli mushaklarni innervatsiya qiladi. Tirsak bo'g'imi sohasida yuzaki chuqur harakatlantiruvchi tarmoqlarga ajralib, kaftning tashqi qismi 1-2 barmoqlarning terisini kaft va barmoqlarning yuzasidagi mushaklarni innervatsiya qiladi. Jarohatning qayerda ro'y berganligiga qarab turib, turli simptomatologik o'zgarishlar qayd qilinadi. Ko'pincha yelkaning o'rta va pastki 3-dan 1 qismlarida travmatik zararlanishlar kuzatilishi sababli nervning to'liq travmasi kaft va barmoqlarning yozilish mushaklari falajligi bilan namoyon bo'ladi. Qo'llar va barmoqlar osilib qoladi. Nervning tirsak bo'g'imi sohasida jarohatida esa bilak yuzidagi va supinator sohasidagi faoliyatlari saqlangan holda kaft va barmoqlar ekstenziyasi kuzatiladi. Bilak nervining travmatik zararlanishida kaft osilib qoladi. Uning ekstensiyasi bosh barmoqning yozilishi va uzoqlashuv faoliyatlari izdan chiqadi. Sezgi innervatsiyasi sohasida katta o'zgarishlar kuzatiladi. Nervning quymish nervi travmalari. Quymish nervi 4-chi 5-chi bel va 1-chi 2-chi dumboza ildizlaridan tashkil topgan bo'lib, tanadagi eng uzun nerv hisoblanadi. Sonning orqa sohasida uning tashqariga buriladigan va tizanib bo'ladigan mushaklari innervatsiyasi qilinib, taqim osti sohasida esa katta va kichik boldir nervlariga ajraladi. Quymish nervining uzilishida boldir mushaklarining falajligi, oyoq va barmoqlarning bukilib yozish faoliyatining yo'qolib osilib qolishi kuzatiladi. Axil refleksi, oyoqda va barmoqlarda tashqi orqa sohasida sezgining yo'qolishi, vazomotor, sikrotor, trofik o'zgarishlar barvaqt rivojlanadi. Boldir pastida esa oyoqlarda shish paydo bo'ladi. Quymishlar joylashgan soha, taqiladigan soha mana katta va kichik boldir nervlariga bo'linadigan rasmlar sizning e'tiboringizga havola etilyapti. Quymish nervi shikastlanishlarining to'liq bo'lmagan falajiklarida uning tibial ichki yoki peroneal tashqi qismlari faoliyatining buzilishi kuzatiladi. Og'riqli sindrom bilan kechadi. Katta boldir nervining travmalari. Katta boldir nervi boldirning ortidagi mushaklar orasida yotib, oyoq va boldirni buklovchi, oyoqlarni ichkariga yiguvchi va supinatsiya qiluvchi 1-chi, 2-chi, 3-chi 4-chi va 5-chi barmoqlarni buklovchi mushaklarni innervatsiya qiladi. Sezgi tolalari boldirning pastki 3-dan 1 qismi sohasini, oyoqning pastki yuzasini va
nervning travmatik yuzasini ta'minlaydi. Travmatik shikastlanishlar paytida oyoq va barmoqlarning bukish va yaqinlashtirish yo'qoladi. Boldir ortida sezgi, oyoq tartibi, aql reflekslari yo'qolishi kuzatiladi. Masalan, motor va trofik o'zgarishlar paydo bo'ladi. Rasmlarda katta boldir nervi zararlanishida kuzatiladigan simptomlar sizning e'tiboringizga havola etilyapti. Kichik boldir nervining travmalarida bu asosan yuzaki kichik boldir suyagining bo'g'zi tomon yo'nalib bu nerv yuzaki sezgi tolalari tashqi sohasida oyoqning boldirining tashqi sohasida oyoq va barmoqlarning orqa tarafida chuqur harakatlantiruvchi tolalar faoliyatining buzilishi bilan kechadi. Kichik boldir nervining travmatik to'liq jarohatida oyoq va panjalarini yozish butunlay yo'qoladi. Antagonist mushaklar tortishib tufayli oyoq barmoqlarining kap tomonga buklangan holatiga kelib, tovonlarda turish imkoniyati yo'qoladi. Ko'rsatilgan sohada sezgi yo'qolishi kuchayib, aql reflekslar saqlangan bo'ladi. Ba'zi motor va trofik o'zgarishlar kam uchraydi. Son nervining travmalari. Son nervi 12-chi ko'krak, 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi bel segmentlaridan shakllanib, tanadagi eng yo'g'on nervlar qatoriga kiradi quyumish nervidan keyin. Chanoq bo'shlig'idan chiqqach son arteriyasining yonida joylashib, to'rt boshli son va sonni yaqinlashtiruvchi mushaklarni innervatsiya qiladi. Sezgi tolalari sonning old yuzasi, tizza va bo'g'im, tizza bo'g'im sohasi, boldirning oldingi ichki sohalarini ta'minlaydi. Son nervining travmalarida ko'p holatlarda son arteriyasi va venasining ham pupart bog'lami sohasida jarohatlari kuzatiladi. Bunday holatlarda jarohatlanganlarning ko'pincha shifoxonalarga yetkazish imkoniyati qon ketish oqibatida bo'lmay qoladi. Nervning to'liq travmatik jarohatida to'rt boshli mushak falajligi kuzatilib, boldirni yozish imkoni yo'qoladi. Sezgi sonning oldingi sohasida, boldir va oyoqlarning medial sohalarida tizza reflekslarini chaqirib bo'lmaydi o'zgarib. Ma'lum vaqtdan so'ng to'rt boshli mushak atrofiyasi, vazomotor va trofik o'zgarishlar yuzaga keladi. Periferik nerv sistemasi travmalarini davolash. Travma olgan nervni konservativ yoki jarrohlik usulda davolash masalasi jarohat turi va darajasiga qarab aniqlanadi. O'q tufayli jarohatlangan nervlarni operatsiya qilish 2-3 haftadan so'ng hal etiladi. Suyaklar shikastlanishi bilan kechadigan nerv travmalarida ko'pincha operatsiya talab etilmaydi. Stvol kechirasiz. Stvol ichki sohasini jarohatlari tarqalish bilan kechuvchi kimyoviy jarohatlarda ham jarrohlik usuli o'zini oqlayvermaydi. Jarohatda birlamchi jarrohlik ishlovi berilayotgan vaqtda kesilgan nerv topilsa, birlamchi tikish qo'llaniladi. Ba'zan birlamchi ishlov berilganiga qadar ham bu masala nevrologik tekshirish asosida hal etilishi mumkin. Nervda birlamchi shok qo'yish uchun quyidagi sharoitlar bo'lishi kerak. Jarohat toza bo'lishi shart. Bemor ahvolining qoniqarli bo'lishi, nervning o'tkir jismlar bilan kesilganligi, operatsiyaning malakali vrach tomonidan amalga oshirilishi, jarohat maydonida ishtirok berishga sharoit va imkon va operatsiyadan so'nggi nazorat bo'lishi shart. Travma olgan nervni jarrohlik usulida davolash ko'p hollarda ma'lum vaqtdan so'ng amalga oshiriladi. Keyingi surilib amalga oshiriladigan taktika travma olgan nervning faoliyatining har tomonlama baholanib,
lazım bo'lsa mikrokirurgik usullarni qo'llab sifatli jarrohlik operatsiya bajarilishiga imkon yaratadi. Rasmlarda mana kelishlik nerv sistemasini topish, ularni tikish, bog'lash, mikrokirurgik usullarni qo'llash e'tiborlaringizga havola etilyapti. E'tiborlaringiz uchun rahmat.